Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Jamoat, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Xayrli, nurli, barakatli tong. Allohdan fazli karam, rahmati mo'min musulmonlarga bo'lsin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytyaptilarki: "Kalimatani xafifatani ala lisan." Ikkita kalima bor, tilga juda ham yengil. Saqilatani fil mizan. Tarozi esa juda ham og'ir. Habibatani ila rahman. Alloh taologa juda ham suyukli deyapti. Subhanallohi va bihamdihi, subhanallohi al-azim. Subhanallohi va bihamdihi, subhanallohi al-azim degan kalima. Ikkita kalima. Ba'zan inson Allohning rahmati kichik amal qilishi mumkin, savobi ko'p bo'ladi. Janoza to'rt takbirdan turadi. Qiyrot toq savobni Alloh taolo ato qiladi. Juma namoziga erta va piyoda borgan, g'usul qilib imom yanida o'tirib indamay eshitgan insonga har bir qadamiga bir yillik ro'za, bir yillik tahajjud yozib qo'yiladi. Shunday qilingan ekanda, ba'zi bir oson va yengil narsalar bor. Shulardan foydalanishimiz kerak. Shular qatorida kalimatani deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ikki kalima bor. Tilga oson deyapti. Ha, tilga oson deyaptilar. Tarozida og'ir deyaptilar. Va Alloh taologa juda ham suyukli. Subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azim. Yoki bir zikrni aytsangiz, darrov jannatga nima? Daraxt ekiladi. Yoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam alhamdulillahi tamlaul mizan. Alhamdulillah deyishlik tarozini to'ldirib qo'yadi dedilar. Tonglarimiz zikr bilan, duo, shukr bilan boshlansin. Ibodatiga esa Alloh taolo o'zi yordam bersin. Salomat bo'linglar.